assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali do'stlar kecha qatar 2023 ming osiyo kubogi musobaqasiga start berildi barchangizga ma'lumki mana shu uchrashuvda qatar milliy terma jamoasi livan jamoasiga qarshi o'ynadi va hisob 3:0 nol hisobida qatarlik futbolchilarning foydasiga yakunlandi shunday qilib biz orzu qilib kutgan musobaqa boshlandi bugun esa bizni juda ham muhim bo'lgan uchrashuv o'zbekiston hamda suriya o'rtasidagi muhim uchrashuv kutib turibdi bugun mana shu uchrashuv o'zbekiston vaqti bilan 22:30 da boshlanadi mana shu uchrashuvda barcha yigitlarimizni Alloh qo'llab quvvatlash so'raymiz do'stlar keling bugun sizlarga o'zbekiston milliy terma jamoasini kutayotgan o'yinlar haqida qisqacha ma'lumot bersam bugun yigirma ikkiu o'ttizda biz suriya milliy terma jamoasiga qarshi o'ynaymiz besh kundan so'ng o'n sakkizinchi yanvar kuni esa biz hindiston milliy terma jamoasiga qarshi o'ynaymiz diqqat qiling o'n sakkizinchi yanvar 19:30 to'qqizu o'zbekiston vaqti bilan o'zbekiston hindiston milliy terma jamoalarining o'yini bo'lib o'tadi undan tashqari 23 yanvar kuni 16:30 da o'ttizda o'zbekiston avstraliya milliy terma jamoalariga qarshi uchrashuvni boshlaydi do'stlar yana bir bor takrorlab o'taman bugun 22:30 da o'ttizda o'zbekiston suriya 18 yanvar 19:30 da o'ttizda o'zbekiston hindiston 23 yanvar 16 od o'zbekiston avstraliya mana shu muhim uchrashuvlar bizni guruh bosqichidagi uchrashuvlarimiz bo'ladi biz agar mana shu guruhda birinchi o'rinni olsak nimchorak finalda bizga eng oddiy raqiblar tushish ehtimoli katta shunday ekan barcha o'yinlarda o'zbekistondan g'alaba kutib qolamiz do'stlar keling bugungi o'yin haqida bugungi uchrashuvda inshaalloh o'zbekiston milliy terma jamoasi suriyaga qarshi o'ynaydi mana shu uchrashuvda siz yigitlarimizdan qanday natija kutyapsiz kecha ham aytib o'tgandim bugun ham aytib o'taman o'z kutayotgan natijangizni o'z taxminlaringizni kommentarlarda yozib qoldiring o'zbekiston suriya hamda hisobni kommentariyaga yozib qoldiring va eng to'g'ri kutilgan natijalarni biz videolarimizda o'sha kommentarlarni şey, e'lon qilamiz shaxsan o'zim taxminimni eslatib o'taman men inshaalloh yigitlarimizdan kamida ikkiyu nol hisobidagi g'alabani kutyapman do'stlar bilasizmi mana shu osiyo kubogida o'zbekiston milliy terma jamoasida porlash kutilayotgan yulduzlar talaygina men ularning eng zo'rlarni aytib o'taman abbosbek fayzullayev inshaalloh mana shu osiyo kubogida porlashi kutilyapti butun dunyo skautlari mana shu futbolchimizni kuzatyapti inshaalloh agar kattanes abbosbek fayzullayevga imkoniyat beradigan bo'lsa o'ylaymizki abbosbek fayzullayev seskada o'ynaganligi kabi o'zbekiston e, milliy terma jamoasida ham yorqin o'yin ko'rsatadi va mana shu musobaqada porlagan yulduzlardan biri bo'ladi bilasiz seskada yarim mavsumda abbosbek fayzullayev yarim mavsumning eng yaxshi futbolchisi deb topildi undan tashqari kimsan fransiya ligasida harakat qilayotgan lans jamoasining himoya qo'rg'oni abduqodir husanov ham mana shu musobaqada porlashi kutilyapti ko'ramiz do'stlar abduqodir husanov bu musobaqada qanday o'ynaydi inshaalloh o'ylaymizki himoyamiz qo'rg'oni bo'ladi va butun dunyo skautlarini o'ziga qaratadi va mana shu musobaqada porlagan yulduz bo'ladi yana bir yosh iqtidorli futbolchimiz bor bu futbolchini potensiali judayam yuqori men aynan mana shu futbolchini shu musobaqada agar imkoniyat beriladigan bo'lsa porlaydi deb o'ylayapman bu futbolchi yosh juda ham iqtidorli bu futbolchi Zaf Zafar Murod abdurahmatov mana shu Zafar Muroddan men juda ham katta natijalarni kutyapman agar katanes o'ng qanot himoyasida zaxiradanmi asosiy tarkibdanmi, agar mana shu yosh futbolchimizga imkoniyat beradigan bo'lsa o'ylaymanki bu futbolchimiz ham yorqin o'yin ko'rsatadi chunki bu futbolchini menga yoqadigan tarafi himoyada ham zo'r o'ynaydi hujumda ham hujumchilarga yordam beradi yaxshi uzatmalarga ega ko'p gollarga uzatma bergan bilasiz o'sha nasaf tarkibida ilk o'yinlarida navbahor bilan bo'lgan final uchrashuvi o'tgan yilgi final uchrashuvida kubok finalida hal qiluvchi golga uzatmani amalga oshirgan va lima o'shanda gol urib ketgan xullas zafar murod himoyada ham tezkorlik bilan futbolchilarni hujumini buzishda raqib futbolchilarni hujumini buzishda va o'zlarimizni hujumimizni qarshi hujumimizni ham boshlashga yordam beradi o'ylaymizki mana shu futbolchilarimiz e, biz kutgan natijani beradi endi esa yana sizlarga yuzlanmoqchiman men juda yam yaxshi ko'raman obunachilarimiz bilan gaplashishni siz qaysi yulduzni porlashini kutyapsiz ro'yxatingizni yozib qoldiring nechta bo'lsa ham farqi yo'q uchtami bittami ikkitami beshtami farqi yo'q do'stlar osiyo kubogida siz o'zbekiston milliy terma jamoasida qaysi futbolchilarni porlashini kutyapsiz qaysi futbolchilar sizningcha mana shu musobaqada porlaydi va e, har musobaqada porlab grand klublar safiga qo'shilib ketadigan futbolchilarimiz bo'ladi mana shular haqida siz kutayotgan porlaydigan yulduzlar haqida ham kommentariyalarda yozib qoldiring qadrli futbol muxlislari o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi samuel eto edi judayam ko'pchilik futbol muxlislarimiz mana shu futbolchini ismini to'g'ri javob berishdi lekin aynan mana shu aqlli dono hamda tezkor obunachilarimiz eng birinchi bo'lib to'g'ri javob berishdi Agar sizning ham kommentarlaringiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz mana shu sirli futbolchini aniqroq qilib aytadigan bo'lsak karyerasiga qarab mana shu sirli futbolchini ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentaringiz joy olishi mumkin do'stlar yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman agar siz sirli futbolchining ismini yozishni xohlasangiz chatga emas balki kommentariyalarda yozib qoldiring chatdagi yozilgan kommentariyalar yo'q bo'lib ketishi mumkin Kommentariyada esa bu yozuvingiz abadiy qoladi shuning uchun ham birinchi bo'lib kommentariyaga qarang va sirli futbolchining ismini kommentariyalarda yozib qoldiring do'stlar barchangizga ma'lumki bugun o'zbekiston suriya o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tadi mana shu uchrashuv o'zbekiston vaqti bilan 20 ikkiyu o'ttizda bo'lib o'tadi mana shu uchrashuvdagi ham o'zingizni taxminlaringizni aynan komentariyalarda yozib qoldiring sizningcha o'zbekiston suriya o'rtasidagi uchrashuvdagi hisob qanday bo'ladi mana shu hisoblarni ham eng avvaldan taxmin qilgan va ularning taxminlari to'g'ri chiqqan obunachilarimizning komentariyalarini ham biz keyingi videolarda e'lon qilamiz agar mana shu uchrashuvni siz jonli efirda tomosha qilishni xohlasangiz marhamat qilib kommentariyalarda qoldirilgan telegram kanalimizga obuna bo'ling biz telegram kanalimizda mana shu uchrashuvni jonli efirda namoyish qilamiz o'zbekiston suriya 22:30. barchangizni telegram kanalimizda kutib qolamiz komentariyalarga o'ting va telegram kanalimizga obuna bo'ling va osiyo kubogidagi o'zbekiston ishtirok etadigin barcha futbol o'yinlarini mazza qilib tomosha qiling o'ylaymizki biz taqdim qilayotgan futbol o'yinlari sizlarga manzur bo'ladi yana bir muhim ma'lumot do'stlar mana shu osiyo kubogini jonli efirda mazza qilib tomosha qilaman desangiz bizning telegram kan kanalimizga obuna bo'ling telegram kanalimizni manzilini yozib qoldiraman kommentariyada marhamat kanalga obuna bo'ling inshaalloh har o'yinda har o'yinda biz jonli efir qilamiz tomosha qilasiz o'zingiz efirda telegram orqali o'yinni tomosha qilishingiz mumkin videomiz lake bosgan bo'lsa videomizni yoqqan bo'lsa layk like bosing videomizga komentariyalarda fikringizni yozib qoldiring obuna bo'ling bor yo'g'i mingta obunachi qoldi ikki yuz minglik marraga keling bugun ikki yuz mingta bo'laylik do'stlar bilaman bekinib olib bunaqasiga bunaqasiga ko'rayotganlar juda ko'p obuna bo'lmasdan turib obuna bo'lish tekin tekin ekan shunchaki obuna bo'lib qo'ying bizni qo'llab quvvatlang keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling